Bu mavsumning eng yaxshi hujumchisi. Salah yoki Vini? Saloh. Vini, Vini. Bu mavsum, bu Bu mavsum. mavsum Vini. Vini yoki Saka? Saka. Saka, Saka. Ha, bu. Saka yoki Ekitike? Saka. Saka yoki Cherki? Saka. Cherkidan, a? Nima? Chempionlar ligasidan chiqib ketdi уже Manchester City. Saka yoki Olise? Saka. Olise. Yo'q, Saka. Anaqa aka, Bavariyadagi Olise, qo'shningiz emas. Yo'q, Saka aka, Saka. Ha, bo'pti. Saka yoki Mbappe? Mbappe. Qanday hozir siz сравнивать qilyapsiz? Chiqib ketgan. Chempionlar ligasidan уже chiqib ketishdi. Nima bo'pti? Agar Agar olishdi. Agar chempion Saka yoki Yamal? Endi chichor. Nima qildi Yamal? Nima qildi? Yamal. Hamma narsa qildi Yamal. Aka, buni Real fanati ham biladi. Saka. Saka yoki Messi? Именно bu sezonda yomon ko'rishi mumkin mani, lekin Saka. Saka. Bu mavsum APLda Arsenal bu yil shuni yutadi. Bo'ldi.